Do'stlar, sizlarga arzon bahoda 0908 mashinalarimizni qo'yib beramiz. 91-yil ishlab chiqarilgan, 90-yillar ishlab chiqarilgan zo'r состояние dagi mashinalarimizni обзор etib berib o'tamiz. Baholari 10 million so'mdan. Propan bu metanda, berkisi propanda. Состояние zo'r mashina. Расход yo'q, motor korobkasini umuman расход yo'q. Balonlarning состояние si ham yaxshi. 4 tanasi saka diskka qo'yilgan. Ikki eshikli. Salon qismi ham аккуратный bo'lib turibdi, do'stlar. Чехол, полик, hamma narsasi bor. Zo'r состояние da. Propan gaz ballon установка bo'lgan. 4 yumshoq baloni bor. Kuzovini расход i yo'q, tayyor. 91-yil ishlab chiqarilgan. Четкий состояние da. To'g'ri olib ishga bosib boraverasizlar. Tayyor ikkisi. 90-yil ishlab chiqarilgan, bo'sh balon установка bo'lgan. Salon ham нормальный turibdi mashina. Чехол, полик i bor. Chartaklar qo'yilgan, фаркоп lar taqilgan, to'g'ri pritsep taqib surib ketaverasizlar. Mashinalarimiz bahosi 10 million so'mdan. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasizlar, do'stlar. Mashinalarimiz Xiva Avtosavdo 707 da turadi, do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar.